çiftge çıkıp kedi yapmaz. Müslüman ikanımız bazı unutup koy yapmaz. Cigerler cigerler bir birge düşmanlar. Dostman deyip ortingden bıçak olup getişen. Çukur cerge uloqtirib son tomosha qilishar. Qo'l uzatish o'rniga tepkilab ketishar. Bu hayotda ko'pchilik tinchligimiz ko'rolmas. Kimlar o'zib ketsa yana kimdir yetolmas. Bir yelkada farishta, bittasida shayton. Biz g'arib odamlar o'rtadamiz sarson. Ba'zilar halolmas harom yo'lidan ketib, jonini qiynamasdan oson yo'lni xush ko'rib. Gunohi yoziladi har bir haram işte. Ungacı farkı yok, közle fayda. Hoş, menden ne meşin vardı? Aka, teklifini cüda uzağa oyladım. Bu tege hop deb endi nimasini o'ylayapsan? Kecha butani oldida gapirishga qo'rqdim. Rad etgim kelmadi. Lekin endi qo'rqyapman. Ey. O'g'rilikni hunar qilgan odamda qo'rquv bo'lishini endi bilishim. Bu hunar emas aka, shunchaki majburlikdan edi. Ey. Aka-uka bitta molga talashib, kambag'alni tunaganingni kuzatdim. Aytdim-ku, majburlikdan deb. Ukam bilan birga katta bo'ldik. Uni o'zim katta qildim desam ham bo'ladi. Endi oyoqqa turib poyiga yetganimizda kirib ketmaylik deyman-da. Shunga qo'rqyapman. Shu paytgacha nega qo'rqmagansan? Menga mayda ishlar ma'qul. Kichik jinoyatning jazosi ham kichik bo'ladi. Sen qo'rqma. Bu ta seni himoya qila oladi. Men ham qarab turmayman. Osil sen kuching borida balandroqga osil. Keyin kuching ketganda, yoshing o'tgandan keyin keraging bo'lmay qolasan. Taklifni qo'rqmasdan qabul qilaver. Nima deysan? Mayli aka. Yaxshi. Bir urinish ming emas. Urinib ko'raman. Omadingni bersin. Xo'p. Yana gaplashamiz. Buni ko'zini yo'qotish kerak. Izini yo'qotish kerak buni. Majid, kecha u seni xonangga kirganmidi?
murdan nima qilsak bo'ladi? Ko'mish kerak buni. Ertaga hidi chiqa boshlaydi. Ko'chaga olib chiqib ko'msak, kimnidir ko'zi tushib qolishi mumkin. Bu juda xavfli. Kechguncha biror iloj topilib qolar. Murdani hozir o'rab qo'yish kerak. Ha. Men unda omborxonadan u binar hisob kelay. Murdani o'rab yerto'laga olib tushib qo'yamiz. Keyin bir gap bo'lar. Yo'ldan o't. Sekin. Qara. Ehtiyot bo'l. Yaxshilab ushla. Sekin, sekin. Qo'lim sirpanib ketyapti. Mana yerga qo'yamiz. Mana shu yerga qo'yaveramiz. Shu yerga qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi, yur ketdik. Bo'ldi, ketdik. Yursang-chi. Yura qol tez. Kim o'ta? Kim o'ta? O'tir. Kim qopsan deb uka? Ehey. Seni ko'rmaganimga ham qancha yillar bo'ldi. Joning yomon ekan. Mana kelsan, ke. Xo'sh, o'ta ko'z, bir aylanib meni ko'rgani kelsan de. Yashavar uka. Qara. Qishlog'imizni qara. Qanaqa o'zgarishlar? Qishlog'imizni tanimaysan bo'ta. Ehey, ilgari bitta ish hal qilish uchun bilasanmi? Qancha ish kerakdi. Mana hozir zamon o'zgardi. Xudoga shukr, bo'ta, Xudoga shukr. Ha, seni avvalambor sog' salomat kelganingni xusholadim. Xursand bo'ldim. Ko'ydim tog'day ko'tarildi bo'ta. Ke? Xizmat? Senga yordamim tegsa men juda xursand bo'laman bo'ta. Bitta qishloqni odamimiz. Bekorga sizga Maytqul deb laqab qo'yishmagan ekan. Bu bekorchi gaplarni yig'ishtiring-da, meni savolimga javob bering. Qanaqa savol? Nimalar deyapsan, bo'ta? Eshitdim. Umarboy deganini tovonini yalab yurgan ekansiz. Men esimni tanimmanki, sizni bilaman. Bir manfaat deymasa, bunaqa ish qilmaysiz. Bo'ta, menga nima demoqchi ekanliging sal xiraroq bo'lib turibdi. Qanoqroq gapir. Jinnini yoqmang. Men o'z mehnatimga olgan, mana shu ikki qo'lim bilan pul berib sotib olgan yerimni
Umar boyga nega berib yubordingiz? Nima uchun sabab bormi? Nima deganing bo'ta? Sen qamalib ketganingdan keyin qaror bilan bu yerlar musodara qilingan. Bilmaysanmi? Bilmayman. Ketganimdan keyin bu yerda nima o'yinlar bo'lganidan xabarim yo'q. Bilganim shuki, ayrim 200 dan ochi shaxslar daromad ilinjida mushuk sichqon o'yinini o'ynashgan. O'ta, bu gaplaring menga nisbatan haqoratga o'xshab ketyapti. Sal yumshoqroq gapir. Murosa qilsak, kalavani uchini toparmiz, uka. Menga kalava palavayni gapirma. Yerni hoziroq qonuniy egasiga qaytar. Men shuning uchun keldim. Agar menga ishonmasang, ana hamma hujjatlarni ko'rsataman. Haqiqiy. Menda haqiqiy. Bunaqa hujjatlar menda ham bor. Senga bitta ertak aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Olis qishloqlarning birida Maytqul degan bir kalamush sifat mavjudot bor ekan. U shunday mahluq ekanki, qayerdan yegulik hidi kelsa, o'sha yerga qarab kovlab ketaverar ekan. Bir kun o'sha kalamush simon manzilida adashib, yovvoyi mushukning hududidan qazib chiqibdi. O'zi ham anglamagan shekilli. Qayerni qazisam haqqim bor deb o'ylaydi shekilli. Ammo kalamush bilib qo'ysin. Yovvoyi mushuk xonaki emas. U o'z fursatini poylab hamla qiladi. Tabiatni yozilmagan qonuni bor. Tushundim, tushundim, o'ta. Yana uchrashamiz. Hozircha senga tegmayman. Xo'p. Noto'g'ri xulosa chiqarishga shoshmay turaman. Yaxshi. Hali ko'rishamiz.
Şundoq kirsam, bas senda nimadir yotibdi. Avvaliga ko'zlarimga ishonmadim. Yaxshilab qarasam odam. Keyin baqirib yubordim. Qo'rqib ketgandirsan. Ha, biroz qo'rqdim. Oygulning tanasi holati bo'lib ketgan. Xuddi qo'rqinchli film ko'rgandek bo'ldim. Oygul kecha rosa ichgandi. Tinmay o'ynardi. Ha, o'yindan o'q chiqdi. Kecha menda ham rosa ko'payib ketgan. Nima bilan tugaganini esla olmayapman. O'zidan o'zi o'lib qolmagan bo'lsa kerak. Bu yerda bir gap bor. Ha, nimadir bo'lgan. Bu ishda kimnidir qo'li bor. Kim bo'lishi mumkin? Mayli, men bora qolay. Nima bo'lyapti? Tahir qara, zo'r ekan. Mashikkaluvni olaylik. Assalomu alaykum. Mana shuni. Shuni olamiz. Qani? Qani, qayda orqamdan? Qani ketdik. O, gazni bosamiz. Ale, hop, qani, ketdik. Hayda, tezroq hayda. Tezroq, tezroq. Qani ketdik, o'y tomonga o'tamiz. Yura qol, ortimdan. Menga qara, sen negadir o'zgarib qolgansan. Oldin yerga ursa osmonga sapchirding. Ha, endi yigitchilikda bo'lib turadi-da. Borayotgan o'xshimda menga bir qiz yoqib qolgan. Nima? Endi bilasan-u, yigitchilikda bo'lib turadi. Lekin u qizning e'tiborini hech torta olmayapman. Zarilmi shu qiz senga, do'stim? Yaqinda o'qishga ketaman deyapgan bo'lsang, chalg'imasdan o'qishingni o'ylasang bo'lmaydimi?
sen bilan Shahnozga havasim keladi. Doim birgasizlar. E nima deyapsan, o'zingcha bilmaysan-da? Vay! Esimdan chiqib qopti-ku. Alo? Alo Shahnoz? Kechir jonim, hozir boraman. Hozir yetib boraman. Ey o'rto. Shahnozga stil ko'rib qo'ydim. Esimdan chiqib qopti. O'rto, men tez bormasam bo'lmaydi. Mashinangni o'zing topshirib qo'ygan. Ey, qayerga ketyapsan? Men ketdim. Ey, ey. Qayerga ketyapsan? Nimalar bo'ldi o'zi? Ikkita velosipedni qanday olib boraman? Tushunmadim-da bu balaga hech. Kelinglar bolalar. Oygul haqida yaxshi xotiralarni eslaylik. Yaxshi taklif. E'tibor berganmisizlar? Oygul biz bilan 4 yil o'qib biror marta birovni yomonlamagan. Biz dardlashardik, ko'p gaplashardik. Lekin birovni unday yo bunday deganini eslolmayman. Oxirgi marta gaplashganimizda o'zining katta-katta orzulari, niyatlari borligini aytgandi. Kimligingni bilmaydi bo'lyapsanmi? Seni yaxshi bilaman, besh qo'lim deb bilaman. Suyuq oyoqsan, fohisha. Nima? Sen xunukmassan, yoqimtoy, chiroyli qizsan.
deyken beni hiç kim yoktırmaydı. Hiç kim beni yoktırmaydı. Aybım duma beni. Ben aybım köçede yürgenim mi? Hiç kimin bulmasa ben aybım mı? Ondan ben aybım bilen acışmakın ku. Aybım yok benim. Aybım yok bu hayat ku. Nefise. O strikçiliğimde uzun kılsam. Bunu ne basıyor lan? Buraya ahırlığımı sormasam. Nefise. Beni yüreğim apiratsa bu gel kara. Bilesem ben. Beni yüreğim apiratsa bu gel. Bu yürek nimalardı kurmadı nimalardı Nefise. Kutar olmayı kalsın nimaklama. Ay. Nimaklama. İçemem, çekemem, keyif safa gücüne uçmam. Şu yüreğim gel tasken verir şu kılamak hamasını. Beni koyken koyken adamlarım hamasını olsun olup kaçadı benden. Niye gene Nefise? Moldu kal. Moldu. Bechora. Armon bilan ketdi. Keyin u mart qizidi. Ikkinchi kursimdami, adashmasam. Bizdan keyingi kursda o'qiydigan Lola ismli qizni sevib qolgandim. O kız bilen gaplashishimga juda ko'p yordam bergandi. Bir kuni Lolan tug'ilgan kuniga pulim qolmagandi. Sovg'ani Oygulo bergandi. Men buni hech qachon esimdan chiqara olmayman. U menga İki martta tushlik olib bergan. Shunaqa mart qiz edi u. Pulini ham so'ramagan. Menga shunday kiyimni berib yuborgan. Bir kun Oygul yangi ochilgan butikdan qizil kofta kiyib keldi. Menga shunaqa yoqib qolgandi.
unga aytdim, meni shu butikka bor deb. Birga bordik. Lekin o'sha koftadan qolmagan ekan. Men rosa xafa bo'lgandim. Ertasi kuni o'zini kiyimini shunday o'rab menga olib kelib berdi. Oygul o'zi ko'chada yursa ham lekin ko'ngli ochiq qiz edi. Har birimizga shuncha yaxshilik qilibdi. Ko'nglimizni olgan, lekin biz hech qaysi birimiz biror marta mana shu qizni ko'ngli uchun bo'lsa ham yaxshi gapirmaganmiz. Menda bir savol tug'ilyapti. Oygul, bizga kursdoshlariga yaxshilik qilgan bo'lsa qilgan, lekin yomonlik qilmagan. Nega bunchalik biz uni yoqtirmagan ekanmiz? Doim u haqida gap ketsa ko'chani qizi deb safimizdan uzoq tutganmiz. Aytishadi-ku. Kimdir uchun yomon insonga aylandingmi? Demak, sen unga ko'p yaxshilik qilib bo'lgansan. Shunga o'xshab Oygul yaxshi qiz bo'lsa ham, yaxshilik qilsa ham, uni faqat yomon tomonini ko'rgan ekanmiz-da. Esizgina.